Salom tomoshabinlar. Ushbu rolikda Belgiyada yaratilgan mana bu qoramol zot haqida aytib o'taman. Ushbu qoramollar bir qarashda xuddi mushaklari chiqqan sportchilar, ya'ni bodybuilderlarni eslatib yuboradi. Bu qoramollarga hech qanday kimyoviy ta'sir ko'rsatilmagan. Ular aslida shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu zotdagi qoramollar Bos Taurus yoki Belgiya havorangi deb nomlanadi. Uni 19-asrda belgiyalik olimlar tomonidan Britaniyadagi qoramollar bilan Belgiya qoramollarini o'zaro chatishtirish orqali yaratilgan. Bu qoramollar go'shti uchun boqiladigan qoramollar hisoblanadi. Uni yaratishdan maqsad ham kam yem-hashak sarflab, ko'p go'sht olish bo'lgan. Bu zotdagi qoramollar tanasining 80%dan oshiqrog'ini go'sht tashkil etadi. Ushbu qoramollarning sigirlari deyarli bolalamaydi, sabab ularning qornidagi buzog'i juda yirik bo'lib, tug'ish jarayonida sigirga ko'p qiyinchiliklar keltiradi. Shuning uchun bu turdagi qoramollarni sun'iy urug'lantirish orqali ko'paytiriladi va buzoqlari kserva yo'li bilan tug'diriladi. Ularning buzoqchalari juda tez katta bo'ladi va kuniga 2 kg'dan vazn qo'shib boradi. Bu zotdagi qoramollarni voyaga yetganning vazni 1300 kg'gacha, bo'yi esa 150 cm'gacha bo'ladi